Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Savol beribdilar. Otam sutxo'rlik qiladi. Onamni 3 taloq qilgan. Lekin onamni boradigan joylari yo'qligi uchun shu otamnikida yashaydi debdilar. Savol 2 qismdan iborat. Demak, birinchisi shu otalari onasini 3 taloq qilgandan keyin yashashi joizmi yo'qmi? Shu masala. Ikkinchisi va bu qizlar turmushga chiqqan, bolalar turmushga chiqqan, bolalar turmush qilgan. Shunda endi bu otalari ularga sovg'alar olib kelsa, shu narsalarni olsalar bo'ladimi? Sutxo'rlikdan topilgan puldan olib keladi. Birinchi masalaga javob bersak, otasi haqiqatda agar onasini 3 taloq qilgan bo'lsa, haqiqatda 3 taloq qilgan bo'lsa, bu bilan onasi u erkakka tamomiy begona bo'ladi. U yerda u kishi yashashi mumkin emas bo'ladi. Lekin o'sha 3 taloqni nimaligini tushunib olishimiz kerak biz. Agar bu erkak 3 taloqsan deb bir lafzda aytgan bo'lsa-da, keyin shundan keyin bu ayol bilan yashab ketgan bo'lsa, yana yashab yurgan bo'lsa, mana er-xotinlik qilib yashab yurgan bo'lsa, bu 3 taloq sanalmaydi. Unda o'zi 1 taloq tushgan bo'ladi-da, bular qaytib mana shu bilan yashab ketganligi nikoh bo'lib ketadi. Agar 3 taloq degani haqiqiy 3 taloq nazarda tutgan bo'lsalar, bu tamom yashashib ayol harom bo'ladi. Haqiqiy 3 taloqki 3 marta taloq qilgan. Bir lafzda 3 ta emas, 3 marta. Ya'ni bir marta taloqsan degan, oradan ancha vaqt o'tib ikkinchi marta yana taloqsan degan, oradan ancha vaqt o'tib uchinchi marta yana taloqsan degan, ana shu 3 ta taloq deyiladi. Ana shundan keyin tamom bu ayol unga halol bo'lmaydi. Lekin bir lafzda 3 taloqsan degan bo'lsa, mana bunda bu bitta taloq bo'ladi inshaalloh va bu ayol u bilan yashasa bo'ladi. Endi bu ayolda boradigan joyi yo'q debdilar. Mana bu bolalarning vazifasi bo'ladi. Qizlar bo'lsin, o'g'illar bo'lsin, bu onasi undan qilib tashab qo'ymaydi. Taloq qilgandan keyin begona bo'ladi erkak. Begona erkakni oldin undan qilib tashab qo'ymaydi. Bolalar vazifasi onasini olib chiqib ketishligi kerak, o'zlari birga yashashligi kerak. Endi mana bu sutxo'rlik qilayotgan odamni topgan puliga kelsak, bunda agar sizga olib keladigan narsalar agar haqiqatda yegulik shunaqa narsalar bo'lsa, bu nojoiz. Buni shubha yo'q. Chunki bu haromdan topilgan pul insonning badaniga kirishligi ham bu harom. Ammo bunaqangi taqa-tuxurlar, sovg'alar, mana aytdilar masalan, kirmoshna shunga o'xshagan narsalar top kelsa, shuni olsak bo'ladimi deganliklari bu inshaalloh joiz. Chunki bu insonga yordam bo'ladigan narsalar inson yeydigan narsasi emas. Birinchidan, ikkinchidan sutxo'rlik bilan pul topadigan odamni ham aslida topayotgan mablag'ini aksar qismiga qaraladi. Agar sutxo'rlik qilsa, unga qo'shimcha ravishda boshqa ishlar qilsa, bunda bu insonni topgan hamma pulini harom deb, uni olishlikni ham harom deb bo'lmaydi. Chunki bu yerda aralash mol bo'lyapti. Agar bir insonni topgan pulining aksar qismi haromdan bo'lsa, sutxo'rlikdan yoki boshqadan, ana shundagina buni topgan narsasi sizga harom bo'ladi. Bu ikkinchidan. Uchinchidan, ba'zi fuqaholar aytganki, shariatda bir qoida bor. Tabaddulul mulk katabaddulil ayn. Mulk almashishligi narsaning o'zining almashishligi hukmida turadi deyishadi. Ya'ni bu nima degani? Masalan, bu odam haromdan pul topdi. Sutxo'rlik qildi. Sizga lekin shu sutxo'rlikdan topgan pulini bir narsa qilib olib kelib beryapti. Shunda olib kelib bergan narsasi sizga narsa u shunchaki. Sutxo'rlik emas u. Sutxo'rlikdan topganligi o'ziga u deyishgan. Bu narsa sutxo'r insonning qo'lidan chiqib, sizning qo'lingizga kiryaptimi? Mulk almashyapti. Ya'ni birinchi u insonning mulkida edi, endi sizning mulkingizda bo'ldi. Natijada bu sizga halol bo'ladi deyishgan. Masalan, buning dalili Oyisha radhiyallohu anha aytadilar, Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirib keldilar, bizning uyda qozonda go'sht qaynayotgandi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga non bilan bir sirka qo'ydik, nonga botirib yeyishga. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alam aral burmata fiha lahm. Men mana qozonda go'shtni ko'rmayapmanmi dedilar. Nimaga ya'ni qozonda go'sht qaynayapti, menga unaqa non bilan sirka qo'yapsizlar deganlar.
Ayşe anamız etedi ki, şunda ben ettim ya Resulullah, bu güşt Barira isimlik bir ayolga sadaka kılıngan eken. Bir miskine ayol bugen, uşanki sadaka kılıngan eken. Uşanda güşü bu kayna yaptı hazır. Malum ki sizge sadaka haram digen. Çünkü sizge birme gendim. Resulullah ki sadaka yiyiş haram bugen de. Şimdi Resulullah etediler, abki kazan dediler. Yani güşünü abki dediler. Bu barirege sadaka bulsa, bizge barirenin namına hadiye dediler. Aslında Resulullah ona kendi okulda talep kılıyordu, ondan bulmagen. Lekin, ana şu narsanın caizliğini kursu bir üçün şuna kakı gelirler. Doğru bu barirege, uşa ayolge yani sadaka kılındı. Resulullah ki sadaka haram, lekin, men sadaka da bu organım yok ki gelirler de, onu uşa barire menge hadiye de birerdi, hadiye halol Resulullah ki. Ana şu yukarıdaki kaydan dair. Demek sizge bir suhur adam kelip bir nesane birse, o suhurlu yıkılıp giyen doğru. Lekin siz suhurlu yıkılıp organınız yok. Siz şer'i yol böyle alıyapsız. Çünkü ki önden mesela hadiye kılıp mı? Yok ki başka kılıp alıyapsız. Sizge bir caiz bu lan. Ben şu itibardan karasek, şunun için ettik ki biz bu fukuhalarda bu mesele ortası da ıhtılap varlığı için yigulik neselerde yakşısı olmasliyiz. İhtiraftan çıkışlı güçün. Lekim ama takır tukurlarda alıp faydalanırsanız böyle uğradı. Vallahi alem.